Bu Sigma Podcast'ın special sonu, çünkü bu sefer Sigma Podcast ve Kurultoy Podcast kolaborasyonu son yapmış. Ve nege bu noodati son ekenliğin ikinci sebebi, biz hazır Gruziya'damızı. Tbilisi'den Sayırme degen joyga keldi. İrmi adashmasam Kiyik degani Gruzinchada ve bu haligi Kiyiklar ülkesi de hisoblanadi. Yomon taraf şu ki, to'xtagan sanatoriyamizda umuman atrofda na do'kon bor, na restoran bor, kechasi qorni ochganda Eldora aka bilan qiynalib ketdik. Qatta ovqat bor ekan, nima bor ekan? Topdimmi? Qatdan topdim. Restoran ham, Kiyiklab keldingizmi? Yo'q, pastda supermarket bor, do'kon, nonvoyxona ham bor. Ancha pastda o'zi ekan. Nonvoyxona? Biroz pastroq. Lepyoshka? Shunaqa desam bo'ladi. Qale, taassurotlar. Aynan shu joy bo'yichami yo Gruziya bo'yichami? Gruziya bo'yicha. Gruziya bo'yicha bo'lsa, har doimgidek zo'r, mazza, lekin bu yoqda hozir sal sovuqroq ekan. Salqin, juda salqin. Salqin. Siz ham yaxshilab kiymagansiz-da. O'tiribsiz. Gruziyadan taassurotlar. Endi taassurotlar zo'r. Ikkinchi marta kelishimiz bu yil. O'zi kichkina mamlakat nisbatan, lekin har gal kelganingizda sizni hayron qoldiradi aynan nimasi bilan. Yangi joylarni o'zimiz uchun kashf qilamiz, yangi bir anaqalarni, makonlarni. Lekin kuxnyasiga ahamiyat berdinglarmi? Har safar bir xil narsa yeyapmiz. Xuddi haligi priyomlari bir xil kuxnyasi. O'zi xachapuri berishadi, xinkali berishadi. O'zbek oshxonasini olsangiz ham umuman olganda bir xil, faqat nima deydi? Siz uchun har bir ovqatni boshqacha bir ta'mi bor, boshqacha bir ko'rinishi bor. Shu siz ham e'tibor bermagan bo'lishingiz mumkin. Masalan, xachapurini har xil turidan berishdi. Xinkalini bir marta yedik-ku, mana shu. Bir marta, bu safar bir marta yedik. Shuning uchun Gruzin oshxonasi ham ancha boy. Va bizga umuman olganda yoqdi. Qurultoy podkastda ham Gruziya haqida bu narsa qanaqadir mavzu teginib ketadi. Qurultoyda Gruziya bilan bog'lash sal qiyin, chunki biz ko'proq Markaziy Osiyo tarixini olamiz. Chiqsak biroz Eronga, biroz Hindistonga chiqamiz, hali Kavkazga yetib bormadik. Yoki maxsus sonlar doirasida Yaponiyaga. Yaponiyaga chiqdik bir marta. Qalban chiqdik, ya'ni. Qalban. Lekin reja bor. Umuman Kavkaz haqida, masalan, Jaloliddin bilan bog'lash mumkin, Amir Temur bilan bog'lash mumkin. Mana shu taraflari bor. Umuman biz o'ylayapmiz, endi joy unaqa katta rejalar qilganimiz yo'q, oshkor qiladigan narsa yo'q. Ma'lum bir davlatlarda qilishimiz mumkin yoki ma'lum bir davlatlar haqida ham qilishimiz mumkin. Qay darajada qurultoy muxlislariga chet el tarixi, jahon tarixi qiziqligini bir sinab ko'rmoqchimiz. Menimcha Yaponiya yaxshi ketdi. Yaponiya yaxshi kirdi. Amana aytgancha Jaloliddin Manguberdi haqida. Bizada berilayotgan, ya'ni O'zbekistonda berilayotgan tarixda Jaloliddin Manguberdi obrazi Gruziyada berilayotgan obrazdan farqlimi? Endi buni biz gapirmaylik, siz eshitmang. Ya aytib beraveringlar nega? Ha, gap shundaki, Jaloliddin zamonasidan odam bo'lgan, ya'ni ma'lum bir davlatni merosxo'ri valiahdi bo'lgan va bu davlat mag'lubiyatga uchragan. U payt uchun nima deydi, bosqinchilik yurishlari normal holat bo'lgan, boylik orttirishning bir yo'li bo'lgan. Shuning uchun deylik, yuqoriroqda Mo'g'ul davlati shakllanib Xorazm shohlar davlatiga hujum qilishi o'sha davr siyosatiga mos keladigan bir holatda. Mo'g'ullar keldi, Xorazm shohlar va ularni deylik qo'shini mag'lub bo'ldi. Jaloliddin tark etdi bizni, mintaqani. Undan keyin o'zi davlat tuzish, bir qanaqadir resurs to'plash maqsadida bu yoqlarda ham urush qilgan. Ya'ni dastlab Hindistonda, Hindistondan Eronga o'tadi, Erondan Kavkaz to Kurdistongacha yetib boradi. Butun shu tarix davomida shaharlarni qamal qilgan, gruzinlar bilan, armanlar bilan urush qilgan, kurdlar bilan urush qilgan. Shu jarayonda nima deydi, u ham xuddi o'z davrini bir sarkardasi, siyosatchisi kabi bir bosqinchi bo'lib ko'ringan bularga. Kerak bo'lsa qon to'kkan, shaharlarni vayron qilgan. Xususan mana Gruziyada shunaqa bir nima bir tarixiy voqea ko'p haligacha yodga olinadi. Tbilisini egallagandan keyin Jaloliddin
bir köprüğünü üstüden aholunu utkazandı. Bu köprüğünü üstüden utuş için ikonaların basıp utuş gerek olandı. Yani Hristiyan adam için bu kana kadar ağır hakorat, dinine nispeten, dinden çıkış hatta. Şunaka bir halatta basıp utmayanlar katıl kılandı. Yani hazır Gruziya'da aytiladi 150 bin kişinin katıl kılandıydı. Yani bunaka katta rakamla gibi iş olmayayım anı. Lekin kana kadar şu jarayon bugendi. Çünkü yakın bir jarayonlu bugendi. Çünkü bugün Gruziya'da onu bir baskın sıfatı isleşerdi. Lekin folklore geyim, asır utkizgen, yani hazır bazı o şey Gruzin milli qo'shiqlari xalq og'zaki ijodida Jaloliddin obrazini uchratish mumkin. Tabiiyki, antagonist o'laroq, ya'ni salbiy bir simo o'laroq va o'sha ular o'ziga xos o'tirishlarida yoki bazmlarida o'sha vino ichish paytida goh-gohida o'sha qo'shiqlarda tilga olinadi Jaloliddin, ya'ni bosqinchi sifatida. Endi tabiiyki, ustoz to'g'ri aytdilar, tarix avvalo mafkura bilan judayam bog'liq bo'lganligi tufayli qayerdadir qaysidir simo ijobiy obraz sifatida ko'rsatilishi mumkin. Ba'zi joylarda esa salbiy, bu normal holat, chunki davlatchilik tushunchasi bor, ya'ni tarix tushunchasi bor. Mana oddiy misol, Chingizxonni olsangiz, mo'g'ullar uchun qahramon. Bizda bosqinchi deb o'rgatiladi, yoki Napoleon Rossiya uchun bosqinchi, Fransiya uchun qahramon. Jaloliddin ham, xususan Amir Temur ham xuddi shunaqa. Deylik, bizni tariximizda ayniqsa Sovet davrida Jaloliddinni aynan Mo'g'ullarga qarshi ozodlik uchun kurashgan tarjimai holining o'sha qismi bo'rttirib ko'rsatilganda bizni yoshlarimizda shu maktabda, universitetda u faqat ozodlik uchun kurashgan degan bir tushuncha shakllanib qolgan. Bu o'sha ideologiyaning bir qismi. Shunaqa bir qahramon qilib ko'rsatilgan. Lekin butun biografiyasini ko'radigan bo'lsak, u avvalambor resurs uchun, yer uchun kurashgan, yengilgandan keyin boshqa joydan o'sha resursni qidirgan bir sarkarda bo'lgan. Mana hozir gidimiz bor-ku, Marika. U qandaydir tarixiy voqealarni, faktlarni aytib berayotgan paytda sizlarda mashta kelisha olmayman, boshqacharoq bo'lgan degan qanaqadir fikrlar paydo bo'lganmi? Bo'lgan bo'lsa, qaysi faktlarni aytib berayotgan paytda? Manda bo'ldi. O'zi nima deydi? Men Gruziya tarixini, Gurjiston tarixini zo'r bilmayman. Lekin umumiy tushuncham bor. Umuman ko'p davlatlarni, mintaqalarning tarixi haqida, shuning uchun gidlarni eshitganda biroz shubha uyg'onadi. Umuman gap Amerikada emas. Yaxshi gid. O'zbek gidlarini ko'rmayapsiz. Ular aytib beradigan narsalar tamomila afsonalashib ketgan rivoyatlar. Ilm fanga aloqasi yo'q gaplar, juda ko'p gapiradi turistlarga. Men bir Qoraqalpog'istonga nemis jamoasi ham biz bilan birga borgan bir tadbirga gidimiz endi shunaqa narsalar aytib bergandi. Nemislar ichida bir olim bor ekanda, endi sohasi boshqa, tarixchi emas, lekin olim sifatida ertak bo'lib ketganini tushundida. Keyin mandan so'radi, bu haqiqatni aytmayapti shekilli dedi. Keyin e'tibor bersam, ko'pchilik gidlar shunaqa ekan. Endi hozir qiziqtirish uchun. Biz eshitgan narsalar ichida nima deydi? Yaqqol bir afsonalashgan narsa eshitmadim. Marikaning o'zi ham aytdi, ya'ni bu rivoyat, sizlar ishonmasliklaringiz mumkin, bizlar shunaqa deb ishonishadi deb to'g'rilab ketdi ko'p joyda. Lekin deylik, masalan, Gruziyani xristian diniga o'tish tarixini gapirib berdi. O'shanda u o'sha Gruziyani milliy tarix narratividan kelib chiqdi-da, boya biz aytganimizdek, o'zini yaxshiroq qilib ko'rsatish prinsipidan kelib chiqdi. Masalan, real xolisroq qilib yozilgan bir akademik tadqiqotlarni o'qisangiz, aytiladiki, gruzinlar o'zi boshida arman cherkovini bir prixodi bo'lgan deydi-da. Ya'ni o'sha armanlar bilan birga o'tgan, ularning tarkibida bo'lgan. Undan keyin Vizantiya cherkoviga bo'ysingan. Ya'ni bir mustaqil cherkov yaratmagan. Vizantiyaga qo'shilib, birinchi armanlarda bo'lib, keyin Vizantiyaga qo'shilib, keyin shunaqa bir aloqada bo'lib shakllangan. Vizantiya yo'q bo'lgandan keyin. Mana shunaqa jihatlarni aytib o'tmandi, boshidan bizda mustaqil cherkov bo'lgan deganlarga ma'no berib ketdi. Keyin o'zi shu tarixni romantizatsiya qilish elementlarini ham ko'p uchratasiz, xususan gruzin
gitlere de ham, Jahongir aka Oston ham borlar, ularni o'zlari ham orasirada gitlik qilib turadilar, shuning bo'yicha. Shunaqa. Chunki ularda ham bir gitlik reflekslar ishlab ketib, ana yurgan paytimiz qop ketmanglar, qarma shotdami deb haliga sanab qo'yish. Sanab qo'yishlar, lekin mana shu afsonalar mavzusiga to'xtaladigan bo'lsak, mana bitta hujjatli filmga ko'zim tushib qolgan, gruzinlarniki. O'sha Amir Temur bu hududlarda bosqinchiliklar qilib yurgan paytda o'sha gruzin askarlari o'zi bilan jangga kirayotgan paytda sovutini ostiga uzum novdalarini qo'yib jangga kirar ekan va sohibqiron ularni yengganidan so'ng o'sha uzumzorlarni yoqib yuborish buyrug'ini berar ekanda uzumzorlar yoqilib ketar ekan va keyin lashkar yo'lida davom etib ma'lum muddatdan keyin yana qaytayotgan bo'lsa, uzumzorlar qaytadan tiklanayotganini ko'radi. Ya'ni o'sha o'lgan askarlar yerga ko'milib, ulardan o'sha uzum, yangi uzum novdalari unib chiqqani degan ma'noda. Endi tabiiyki buni real fakt sifatida nima deydi, e'tirof etib bo'lmaydi. Bu o'sha o'ziga xos bir afsonalar, ma'lum simolar bilan bog'liq. Yana bitta narsani aytish mumkin. Sovet davrida endi Gruziya ham, O'zbekiston ham SSR tarkibida bo'lgan butun sovet xalqlarining tarixida bir umumiylik bo'lgan. Ya'ni biz birinchi o'rinda oddiy xalqning tarixini yozamiz. Oddiy xalq esa doim bosqinchilarga qarshi kurashgan, shohlarga qarshi kurashgan degan bir narrativ bo'lganda, o'sha narsa bilishimcha hozir Amerikani eshitib xulosa qilyapman. Gruziyada haligacha saqlanib qolgan. Ya'ni aytilyaptiki, hamma bostirib kelgan, biz mardonavor qarshilik ko'rsatganmiz, faqat bosqinchilarga qarshi kurashganmiz degan shunaqa bir tushuncha bor. Bizda ham shunaqa aslida. Bizda ham faqat forslarga qarshi kurashganmiz, arablarga qarshi kurashganmiz, mo'g'ullarga qarshi degan shunaqa nima bor? Tarix bor, milliy tarix. Faqat jertu hamma. Jert o'zidan qurbon yasash. O'zidan qurbon yasagan har doim. Ya'ni bu fakt emas, o'zidan qurbon yasagandek tuyuladi agarda qaysidir davlatda joylashib uni tarixini ichkaridan o'qishni boshlasangiz yoki o'rgansangiz. Mana hozir kommunizm haqida aytib qoldingiz, SSR paytida ahamiyat berdik. Ko'p joylarda masalan sovet davrida bo'lgan shu kommunizm ideologiyasini ustidan qanaqadir ironiya bilan kulish yoki haligi u payt hamma noto'g'ri fikrlaganini mundoq qayd etish qanaqadir simvollarni ko'rganmiz. Bu hamma yerda ham emas, shunaqa aytishmasam. Ya'ni Gruziyada mana shu narsaga katta e'tibor berilgandek tuyulyapti. Gruziyada bunaqa narsa bor, chunki nima deydi, Gruziyada umuman xalq ham, siyosat ham Rossiyadan maksimal darajada uzoqlashishga harakat qiladi, chunki jabrini ham tortgan, umuman o'tmishda ham bizni bosib olgan, ko'p qiynagan degan tushunchalar qolib ketgan xotira. Shu uchun nima deydi, men ko'rishimcha sovet o'tmishiga munosabat juda yomon. Keyin bu yoqda hattoki hozirgi Rossiyaga ham munosabat undan ham yomonda. Lekin mana shu yerda bitta narsaga ahamiyat berdim. O'tgan yili keluvdi bu yoqqa. Rossiya bilan Ukraina urushi boshlanganiga ancha vaqt o'tmagandi u payt. Va ana o'sha paytda ko'chalarda, Tbilisida, hamma yerda, hattoki restoranlarda undoq salfetka turadigan idishi ustida ham, hattoki hojatxonalarda ham hamma yerda Ukraina bayroqlari, haligi Rossiyaga, Rossiya taraflama yomon gaplar va faqat Ukrainani qo'llab-quvvatlash bo'yicha hamma yerda qanaqadir simvollar, yozuvlar, bayroqlar osilib turgan edi hamma yerda. Bu safar kelganimizda juda ham kamayib ketdi bu narsa qarasam. Bayroqlarni uncha-muncha joy ko'p joylarda ko'rmadim va hattoki mana o'tgan yili borgan restoranimizga bu yil ham sizlar bilan bordik. Ana shu restoranda stol ustida ham Ukraina bayroqlari bor edi. Hozir olib tashlashgan. Hattoki mana qo'l yuvadigan joyda ham Ukraina bayrog'i bor edi, yozuvlar bilan u ham olib tashlangan. Endi har qanaqa masala cho'zilib ketsa siyqasi chiqadi. Siyqasi chiqadi. Masalan, urush 1 yilda tugasa odamlar zerikishga ulgurmasdi-da. Cho'zilgandan keyin albatta tirikchilik bor, boshqa muammolar bor. Tbilisida baribir nisbatan ko'zni ko'rishdi Ukraina bayroqlariga. Mana bu Rossiya va o'zi o'tmishga munosabat masalasiga keladigan bo'lsak, nazarimizda
mana postkolonial sindrom hamma sobiq o'sha Sovet respublikalarida har xil ko'rinishlarda. Endi bularda nazarimda juda yaqqol ko'ringan bu sindrom, ya'ni voz kechish, voz kechishga intilish shunaqa va nima deydi, o'zlikni yanada kuchliroq qayd etishga bo'lgan o'sha siyosat juda kuchli olib borilyapti. Avvaldan o'zi zotan bu narsa bo'lgan, endi so'nggi yillarda kuchaygan. Menga mana shu faktor ham bir marta aytib o'tdim. Ukraina barolari yo'q qilgani haqida. O'ylashim bo'yicha hamma xalqlarda shunaqa. Agarda bu chetda qanaqadir urush paydo bo'lsa va kimdir ana shu urushni qaysidir tarafni qo'llab-quvvatlashni boshlasa, baribir vaqt o'tib, qo'llab-quvvatlash darajasi vaqti bilan pasayib boradigandek. Ya'ni boshida qattiq kirishib ketib bu narsaga odamlar keyin baribir sekin-sekin esdan chiqarishni boshlashadi. Boshida haligi jahli chiqib, hammaga nimadirlarni isbotlashni boshlasa ham. Chunki nima deydi, baribir bu urush o'zingizni uyingizga kelmaguncha uni baribir yasha olmaysiz-da. Uzoqdan his qilasiz, sizga biroz ta'sir qiladi va nima deydi, hissiyotga berilib boshda kuzatasiz. Undan keyin boya aytilgandagi tirikchilik bilan o'g'ri bo'lib ketasiz, boshqa ishlar bilan shunaqa bo'lib, o'z muammolaringiz bilan sekin unutiladi. Keyin yana bir tomoni bor. Bahslar asab charchatadi. Ya'ni boshida 2-3 oy bahslashasiz, faol bo'lasiz, keyin qaraysizki, bahs foyda bermayapti, faqat o'zaro negativni oshirib yuboradi. Ya'ni bir-biringizni qabul qilishingizni qiyinlashtirib yuboradi battar. Shundan keyin bunga gapirishga foyda yo'q deysiz-da, keyin gaplashadigan odam ham qolmaydi. Shunchaki ichingizda o'sha muammoni saqlab, ba'zida jarayonni kuzatib turasiz. Mana o'zi Gruziyaga 26-da qaytamiz, dekabrda. Agar uy haqida gaplashadigan bo'lsa, yaqinda eshitdim, men alifboni o'zgartirishmoqchi. Bizada. Ha, bizada. Out of topic o'tmoqchiman. Uy bo'yicha mavzuni ochmoqchiman. Bizada alifboni o'zgartirishmoqchi. Va mana jadidlar yig'ilishda ham bu haqida gapirildi. Sizlarning fikringiz bo'yicha nega alifbo o'zgartirilishi kerak va o'zgartirilishi kerakmi o'zi? Va qanaqa o'zgarishlar kiritilmoqchi? Qanaqa o'zgartirishlar? Chunki mana lingvistsiz, sizga ko'proq bu savol bersam, eng to'g'ri odam bo'lsa kerak javob berish uchun siz. Rahmat. O'zi nima deydi? Qanaqa o'zgartirish kiritilishi ma'lum, ya'ni gap 4 ta harf haqida ketyapti. Sh, ch, o, g. Shularni yozilishi o'zgartirilyapti. Endi kerak-kerak emasligi u boshqa masala. Aytaylik, shunaqa o'tkir ehtiyoj bo'lmagan. O'tkir ehtiyoj bo'lmagan, lekin mana shu muammo qanaqadir ko'tarilib, bir yuqori darajaga yetib borgandan keyin o'zgartirishga imkoniyat berishgan. Ya'ni mayli, rost muammo bor ekan, ko'rib chiqinglar, o'zgartiringlar degan bir shunaqa erkinlik berilgan va o'zgartirish kerak deb hisoblaydigan odamlar bundan foydalanmoqchi bo'lgan. Lekin men shu jarayonda qatnashdim, 3 yil yoki undan ko'proq juda ko'p yig'ilishlarda, bahslarda qatnashdim, alifboni har xil versiyalarini ko'rdim. Aytish kerak, muhokama juda keng bo'ldi. Har xil fikrlar, har xil qatlamlarda eshitildi. Kimdir shunaqa tushundiki, shu bahona biz yozuvni to'liq o'sha tilni talaffuziga moslaymiz, ya'ni tubdan o'zgartiramiz deb o'yladi. Chunki bilasiz, bizada o'sha sovet davridan bir 3 marta o'zgarish bo'lib, ba'zi bir tovushlar uchun harf belgisi olib tashlangandi. Buni ko'pchilik, ba'zi tilshunoslar, ba'zi ziyolilar o'sha tilga keltirilgan zarar deb hisoblaydi. Tilni tovush xilma-xilligini aks ettirmaydi yozuv deb hisoblaydi. Ba'zilar shundan foydalanmoqchi bo'ldi, shu masalani ko'tardi. Ya'ni ba'zi bir guruh aytdiki, unaqa global o'zgarish qilsak, aholi savodsiz bo'lib qoladi. Hozir vazifani kichikroq qo'yaylik. Ya'ni birinchidan turkiy xalqlar alifbosiga yaqinlashtiraylik. O'g, hammasi. Ikkinchidan kompyuter IT texnologiyalariga moslaylik. Masalan, o'sha tilga olingan harflarni kodlarda terish, hashtaglarda terish, ya'ni men tushunmaydigan ba'zi bir texnologik sohalarda qiyinchiliklar tug'diradi.
Masalan, onu yozamayız. Hashtag'da. Ana şu. Ana şu muammolarını halkı olaylık şu bakımda hiç bulunsa funksiyonalliği olsun. Yani kompüterde teknolojilerde işletiş ozonlaşsın dedi. Okru bana şu yönelişi galiba ozon. Yani bana şu taklif kabul kılındı. Yani delik hal resmi karar yok. Bu man carayonda katlaşık olan bir saatte. Aytayım ben. Nargi tomon yani sing harmonizmi qaytaraylik. Unlilarimiz 6 ta emas, 9 ta bo'lsin deganda ularni taklif qabul qilinmadi. Mana shunaqa bo'ldi. Endi kerakligini aytdim. Dolzarb bir yonib turgan narsa bo'lmasa ham umuman olganda o'zi qanaqadir o'zgartirishlik kerak. Hatto men o'ylaymanki, sing harmonizmni ham asli qaytarish kerak, faqat u ko'rdikki ziyonlilar, olimlar tayyor emas ekan. Uni ham vaqt kelib balki o'ylab ko'ramiz. Agar boshqa tillar tajribasidan kelib chiqadigan bo'lsak, ingliz tilida, Yevropaning ba'zi tillarida, masalan, Norvegiyada til ustida doimiy ishlanadi. Ya'ni bu normal holat. Bizda shunaqa tushuncha bo'lib qolganki, o'zbek adabiy tili yaratildi, shakllandi, buni teginmaslik kerak unga, buzib qo'yamiz, xalqni savodsiz qilib qo'yamiz degan tushuncha bor. Deylik, Yevropada unaqa emas. Masalan, Norvegiyada shu 20-asr o'zida bir necha marta qayta ko'rib chiqilgan. Til o'sha tilimiz o'zgaryapti, shunga qarab mana bu so'z yozilishini o'zgartiraylik, bu qoidani kiritaylik, bu harfni olib tashlab, bu harfni kiritaylik degan o'zgarishlar juda ko'p bo'lgan. Nemis tilida ham bo'lgan. Agar kim nemis tilida maktabda o'qigan bo'lsa biladi, S'ni juda bir boshqacha harf bilan yozardik. Hozir endi uni ikkita S bilan yozishyapti. SZ harfi. SZ harfi u boshida o'sha ikkita S shaklida to'g'rirog'i bitta bir belgi bor edi, ikkita S'ni aks ettirish uchun. Keyin o'sha bir necha marta o'zgartirishlar kiritib, hozir ikkita S ko'rinishiga keltirish variantini adashmasam qabul qilingan allaqachon. Keyin bir tomoni bor, nemis tili bir nechta davlatda rasmiy tilku, ba'zida qabul qilingan, ba'zida qabul qilinmagan. Keyin ingliz tilida ular alifboga teginmaydi, chunki alifbosi juda ommalashgan va qulay. Ularda qanaqa bo'ladi? Har yili qaysidir so'zlar chiqib ketadi, yangi so'zlar kiradi. Keyin grammatik kategoriyalar o'zgarib boradi. Masalan, maktabda o'qiganmiz, kelajak nima ko'rsatkich sifatida shall ishlatilgan bo'lsa, hozir hatto darsliklarda ham ko'rsatilmaydi. Shell yo'q. Will faqat. Mabodo bizning takliflarimiz orasida qattiq xo'y bilan yumshoq xo'yni olib tashlash taklifi yo'qmi? Kichkinaligimdan chiqib bo'lgan, bo'lgan. Hozir yo'q lekin. Yo'q, unaqa taklif bor edi. U lekin keng o'sha ko'pchilik tomonidan qabul qilinmadi, chunki olimlarda va ziyolilarda shunaqa tushuncha borki, x va h bu o'xshash so'zlarni farqlashga yordam beradi degan tushuncha bor. Masalan, ham bo'lmoq, ya'ni egilmoq va ham. Ham bo'lmoq, chot ko'rmaganman, kimdir qachondir ishlatgan. Bor shunaqa so'z. Adabiy. Bor. Xil-xil, shil-shil, masalan, shunaqa. Masalan, nega men to'g'risini aytsam, umumiylashtirish tarafdoriman, qattiq xo bilan yumshoq xo'ni. Mana olimlar to'g'ri ishlatish mumkin va qandaydir so'zlarni ajratish uchun kerakdir balki, lekin kechagina animatorimiz, montajyorimiz menga bitta videoni tashadi, tayyorlab bo'ldi. O'sha videoda animatsiya tayyorlagandi va u yerda yozuv bordi. Har xil hit. Uchala so'zda ham xato qilgandi. Uchalovda ham noto'g'ri xini ishlatgan va bir taraflama ha buni bilish kerak, lekin ikkinchi taraflama tilga chuqur kirishmagan yoki shunchaki mana shu elementar narsalarni o'rganmagan odam baribir farqiga bormayapti. Ya'ni hattoki men ham yumshoq h bilan qattiq h'ni h h qilib o'tirgan paytimda farqiga bormayman. Qancha harakat qilmasam o'shanga shunchaki eslab qolaman qaysi so'zda qanaqa h'ligini. Sizlarda-chi? Shunaqami? Yoki men hammasini farqlayman? Farqli. Nu siz ha, siz albatta farqlaysiz. Yo, gap shundaki H va H tovushlari bizaga forscha, arabcha tillar orqali kirib kelgan. Forscha, arabcha so'zlarda bordi ular. Turkiy so'zlarda ham bor. Ular keyinroq shakllangan, bor juda kam.
kam Türkiye sözleri var. Şu için aslında siz ham Türkiye sözleri bu farklıysınız. Harkalay hatın sözde kattıklığını bilseyiz gerek. Yani. Türkiye sözde onda o şunaka bolaligidan to'g'ri gapirib o'rganib ketgansiz. Begona sözlerde barib farklı olmayız. Bizde muammo shundaki maktabdan farklaşı o'rgatilmagan, xalq tiliga kirib bormagan şu Arapça, Farsça sözlerdeki qattiq yumshoq h degan narsa kirib bormagan. Shu uchun ko'pchilik talaffuzda farqiga bormaydi, faqat yodlab oladi. Qayerda qanaqa ishlatilishi. Atrofda hamma mana maktabni, universitetni qanchadan beri tugatib bo'lgan odamlar ham bir xil so'rab qolishni eshitaman. Qattiq o'qiyapmi, yumshoqmi deb. Muammo shundaki, lotin undan keyin kiril alifbosiga o'tganda Arapça, Farsça sözlerinin transliterasyası kabul qilinganda, ya'ni Arapça hatta ular Arab yoki Fors tilida qanaqa bo'lsa shunaqa yozilgan. Kirilchaga, Latinchaga deyarli shunaqa qilib o'tkazishgan. Buni aslida bu kichikroq muammo, chunki o'ylayman, olib tashlasa o'zgarmaydi ko'p narsa, chunki xalq orasida bari shu ikkita tovush yaxshi farqlanmaydi. O'zi tilda nima muhim? Mana shu xalq butunlay qaysidir tovushni yoki harflarni farqlashi muhimmi yoki mana masalan shu ilmiy taraflama ishlatishda qulayroq, to'g'riroq bo'lishimi? Yo'q, tilda albatta tilning vazifasi xalqqa xizmat qilish, turli sohalarga xizmat ko'rsatish uchun tilda qulaylik bo'lish. Asosiy vazifa qulaylik, soddalik. Keyin o'zi tillarda rus tilida zakon ekonomiya deydi, iqtisod qonuni, ya'ni tejamkorlik muhim tilda. Shuning uchun masalan ingliz tilini ham shevalarda qarasangiz ko'p tovushli tushib qoladi. Masalan kokteyda h-ni talaffuz qilishmaydi, h-ni ad deb ketishadi. T nimaga o'tadi? Glottal stop, halqum tutug'i degan tovushga o'tib ketadi. Shunaqa holatlar ko'p tilda bo'ladi. O'zbek tilida ham masalan Samarqand, Buxoro shevalarida hammasida emas, bir qismida h tovushi umuman yo'qolib ketgan. Masalan, Bahromni Barom deydi. O'zi aytgancha shevaga mana to'xtalib o'tdingiz. So'ramoqchi edim, nega bizda xalq ko'proq adabiy tilda hammalik gaplashishni o'rniga shevaga sig'inishni yoqtirishadi. Ya'ni hattoki mana adabiy tilni yaxshi biladigan, adabiy tilda yaxshi gapira oladigan odamlar ham baribir ko'proq shevada gapirib ketishni boshlashadi. Axir bu oldindan hamma tushunadi-ku. Nima deydi? Shevada agarda gapirilsa qandaydir qism, masalan, influence tarafda, masalan, Twitterda kimdir nimadir yozayotganda yoki video chiqarayotganda shevada gapirsa, ko'pchilik odam aytgan narsasi tushunmay qolishi mumkinligini sezadi-ku hamma. Birinchidan mani kuzatishim unaqa emas. Ya'ni siz tushunishimcha ko'proq internetda aytyapsizmi? Ha, ijtimoiy tarmoqlar. Umuman O'zbekiston miqyosida o'sha real hayot qaraydigan bo'lsak, menimcha ayniqsa Toshkentdan tashqari hududlarda adabiy tilga yoki bo'lmasam Toshkent shevasiga intilish bor. Ilgari Toshkent shevasiga intilish bordi, hozir ko'proq adabiy tilga intilishni ko'ryapman. Ya'ni chekka-chekka joylarda, qishloqlarda o'sha shevasini biroz adabiy tilga moslashga harakat bor yoshlarda. Televideniya ta'sirida, maktab ta'sirida yoki o'sha Toshkentga kelgandan keyin shunaqa bir ehtiyoj tug'iladi. Bu holat bor. Ya'ni shevaga juda katta e'tibor yo'q bizda aslida. Mani kuzatishim bo'yicha. Lekin shevada gapirilishi bu juda normal holat. Bunga yomon qaramaslik kerak. Chunki sheva jonli til. Shevalar mavjud bo'ladi hamisha. O'zgarsa ham baribir yana o'zgarib davom etadi. Hamma o'zining shevasida gapirishi bu tushunarli, normal holat. Agar influencerlar keladigan bo'lsak, unda bu nima deydi? Ular ham ko'proq adabiycha gapirganini ko'raman. Endi yoshlarni kuzatmayman, balki yoshroq influencerlar qatlamida unaqa emasdir. Buni aytaymi, moda bilan tushuntirish mumkin. Masalan, poytaxt shevasi moda bo'ladi yoki Amerikada New York shevasi moda bo'ladi deganda, Eronda Tehron shevasiga intilish bor. Shu moda sabab bo'lsa kerak. Mana masalan, o'zi hamma davlatlarda Xitoyda yashagan paytimda,
Xitoy bir chekkasidagi sheva boshqa chekkasidagi sheva bilan solishtirsangiz, masalan, ayniqsa men Xitoy tilini tradition shaklida, ya'ni pinyin ko'rinishda o'rganayotgan paytimda, putonxua ko'rinishda o'rganayotgan paytimda sezardimki, agarda Xitoy narrog'idan kimdir menga gapirsa, Xitoy boshqa tarafdan joylashgan odam bilan uchrashib qolib gaplashsam, umuman tushunmasdim. O'zbekistonni ham to'g'risini aytsam, masalan, Toshkent atrofida emas, uzoqroq joylashgan shaharlardan kimlandir gaplashib qolsam, shevani umuman tushunmayman. Hamma davlatlarda shunaqa nima holat bormi? Ya'ni aslida chekkasidagi boshqa chekka odamlar bir-birini tushunmasligi. O'zbekistonning muammosi shuncha katta emas, chunki shevalar umuman olganda hammasi bir-biriga yaqin, tushunarli. Masalan, ba'zi bir shevalarni tushunarsiz deyishadi-yu, lekin asosan nima farq qiladi? Intonatsiya biroz farq qiladi. Talaffuzda ozgina farq bor. Uni tez o'rganib olsangiz bo'ladi. O'zbek tilida unaqa katta muammo yo'q. Siz aytgan Xitoyda muammo bor, chunki Xitoy juda katta va tarixan har Xitoyda har xil hududlar, har xil davlat bo'lgan. Hammasida har xil til shakllangan, bir-birini ko'rmagandi vaqt 1000 yillar davomida. Xitoy tili ham qadimgi til. Kamida 4000 yildan beri bor. Shu uchun juda ham uzoqlashib ketgan. Alohida til desa ham bo'ladi, masalan, Pekin shevasi bilan, deylik, Kanton shevasi mutlaqo bir-biriga o'xshamaydi. Shu uchun Xitoyda adabiy tilni ahamiyati bizdan ko'ra muhimroq. Ya'ni ular yagona xalqimiz degan illyuziyani ushlab turish uchun ham ehtiyoj yuqoriroq. Iroglifdan voz kechmaydi, qanchalik qiyin bo'lmasin, qoldiradi, chunki iroglifni o'qsa hamma bir xil tushunadi. Hamma har xil o'qiydi lekin. Ha, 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 shunaqa. Shuning uchun ularda juda bunga ehtiyoj bor. Gonkongdan tashqari. O'zbekistonda u darajada katta emas, lekin O'zbekistonda ham chiqib turadi shunaqa muammolar, masalan, Xorazmning shevasi boshqacha, demak, boshqa til degan gaplar chiqib turadi. Bilasizmi, nimaga bog'liq? Qaysi davlat qadimgiroq bo'lsa va qadimdan birlashgan shaklda bo'lsa, unda til birlashib boradi, unifikatsiya bo'lib boradi. Masalan, rus tili, Rossiya shunaqa katta-yu, shevalari bir-biridan uncha uzoq emas umuman. Shunaqa juda yaqin shevalari. Chunki 500 yildan beri bir stabil davlatda u. O'zbekiston ham agar shunaqa stabil davlat bo'lib borsa, shevalar yaqinlashib boradi. Xitoy ham bari nisbatan yaqinda paydo bo'lgan hozirgi shaklda. Uni ham shevalar yaqinlashib boradi. Shunga qarab bilsangiz bo'ladi. Ya'ni qanchalik qadimgiroq yagona davlat bo'lsa, tili birlashib yaqinlashib boradi. Ko'pchilik Yevropa davlatlarida, masalan, ancha aholi adabiy tilga o'tib ketgan. Afrikani ko'rsangiz, har bir qishloq boshqa tilda gapiradi. Shunaqa holatlar bor.